С днем рождения льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. Понедельник или среду, мне без разницы, приеду, потому что день особый на табло календаря. Хоть на Мазде, хоть на Порше, хоть на Жигули до Польши, ничего не надо больше, просто быть возле тебя. Ничего не надо больше, просто быть возле тебя. С днем рождения льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения, для тебя пою на сцене я. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Я не Пушкин, не Есенин, я стихами не умею. Я могу лишь по-простому, но от сердца пожелать счастья, радости, здоровья, дачу где-то в Подмосковье, чтобы на твоем столетии вновь могли позажигать. Чтобы на твоем столетии все могли позажигать. С днем рождения льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения, для тебя пою на сцене я. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Да, ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения, для тебя пою на сцене я. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. С днем рождения льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения, для тебя пою на сцене я. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Да, ты с годами только лучше. С днем рождения. Aziz obunachilarimiz, biz ikkinchi tabrigimizga yetib keldik. Bugun 18 iyul, Umidaxonning 6 yoshini qarshilayotgan tavallud kunlari. Musofirlikda yurgan dadasi Faxriddin akamiz nomidan tabriklab tashrif buyurdik. Umidaxonga uzoq umr tilaymiz. Umrlari uzoq bo'lsin. Ota-onasi baxtiga, yaqinlari baxtiga hamisha sog'-omon yursin. Mana shu ajoyib shirinlik tortini va ajoyib guldastalarni va sovg'alarni tabriklab taqdim qo'yamiz. Qani ketdik. Tabrikimiz sog'-omon muborak bo'lsin. Ajoyib qarshilar bo'lsin. Ajoyib sovg'alarni yaqinlarimiz sovg'alari qabul qilamiz. Muslima kızım, oy bizim ödem kızım, sözler.
kalem keser bana merhane kızım özel maverim ayna çok şadın ayna bölçüle böyle bugün sıntılı gel kalım bana kızım ayna çok şadın ayna bölçüle böyle bugün sıntılı gel kalım. Saç kovurçak, dilin gel avunçak Gözlerim kule kete, açık kirsin kuçak Ay bizim aydan kızar, sözleri yakındı misal Dede değsem hem keser, bağlanan ona kızım Güzel mağarım ayna, çok şadan ayna Böyküle böyle, bugün sıntı gel kılın Assalomu alaykum, xonamiz yurgan aziz mehmonlarimiz Umidaxonni tavallud kunlari bilan tabriklaymiz. Umrlari uzoq bo'lsin, ota-onasi baxtiga hamisha sog' omon bo'lsin. Kelajakda o'qimishli bir mehribon qiz bo'lib katta bo'lsin tilab qolamiz. Tavallud kunlari muborak bo'lsin deymiz. Aziz opajonlarimizdan tabriklarni tinglab qolamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Kelgan mehmonlar hammangiz xulay. Shunda yaxshi kunlar bo'laversin. Qizimiz 100 yoshab dedesi aman sog' kelib. To'y tomoshalar bo'laversin. O'qimishli bir ota-onasidan mehrli qiz bo'lsin. Baxtli bo'lsin. 100 yashasin. Allah kalam yarat kıyam kulayım. Amin. Ömür uzak olsun. Hem bu akşı. Üyünde yakışık gün bulursun. Fakreddin'e amansal dolup taşık. Kimsin? Aydın bile koşa karısınlar. Hem bu akşı üyelerine yakışık gün get oylarla geliyorum. Kette kız bulup diplom toylarında. Kelin toylarında hem muhafşı kanadanga yakışık gün gekeğimiz. Bana bulur bir de kızımızın kubalkın demiş şükürümüz. Kazanmasın. Kette kızımız bu konuşma kızı bulup. Şükürdüm baktığını, baktığını kurmaklık. Yekin abla emmemiz kendisi bitsin. Fakir din dedesem, İsa'nın amağını tolup taşıp kesin. Kudayım. Bizlerimiz bu değişik. Aydınem, baktı taklaması ömür günü kök basa çıkardım. Ümide kızımız okşağı kırıp, bulu kızlar bulup, baktı bulu verge. Ümide kızım tebrikliyim.
katta qiz bo'lib, o'qimishli qiz bo'lib yetishgansan. Erkin opa tabriklayman. Shohliklarni, baxtini, taxtini siyanib yuraversiz. Umidaxon, tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Sog'-salomat bo'lib yurgaysan, umring uzoq bo'lsin. Umida, tabriklayman. Xudoim, dunyoda eng baxtli qiz bo'lsang, xudoim, o'qimishli qiz bo'lsang, dadangga, opangga, xudoim, birday rahmatlar eshitirsan qiz bo'lsang, xudoim. Tabriklayman, qizim. Tabriklar, istaklar hammasi ijobat bo'lsin. Yana tabriklarni tinglab boramiz ustozlarimiz. Qani bir xonim. Xudoyim, umrlari uzoq bo'lsin, o'qimishli qiz bo'lsin, xudoyim. Hammalaringizga rahmat, xudoyim, bizni yaxshi ko'rganingizga bo'lsin. Umr kuni ko'p bo'lsin, qizim baxtli bo'lsin, xudoyim. Umida, tabriklayman, duoingizga baxtli qiz bo'lsin. Ziyoli qiz bo'lib yetishgansan, xudoyim. Kecha Axtiqxon tug'ilgan kunlari qutlu bo'lsin, xudoyim umr kuni bilan bergan bo'lsin. Kelajakdagi o'qimishli, bilimli, otinaga mehrli qiz bo'lib yetishsin. Faxriddinovga qizim tug'ilgan kunida tabriklaymiz, umri uzoq bo'lsin. Hammasi qo'shlansa qo'shilaman. Qadr qilman shu qizimni. Opa sizga ham rahmat, bassalom. Tabriklar, istaklar hammasi ijobat bo'lsin. Yana bir bor tabriklaymiz Umidaxon. Umrlari uzoq bo'lsin. Allohim 100 yoshga yetsin. Ota-onasi baxtiga hamisha sog' omon bo'lsin. Kelajakda bir o'qimishli, mehribon qiz bo'lib katta bo'lsin. Hashada o'tirgan barchaning xonadonida mana shunday yaxshi kunlar, to'y tomoshalar bo'lsin deymiz. Davramizga shoh-shoh qo'shlarimizga o'ylarga sholoq qolamiz. O'ylab kelamiz. Shukrona kun muborak bo'lsin deymiz. Gözlerimi yaşamam. Ana
kelimiz, qana vaqtama. Come on.
Thank you.
Ay, Rahmat, yaşkınlarınızı hizmet edin. Rahmat.